Assalomu alaykum, hurmatli magistrlar. Bugun biz sizler bilan amaliy etika va estetika fanining 15-chi shaxsning imijiga zid illatlar va ularni keltirib chiqaruvchi omillar mavzusiga to'xtalib o'tamiz. Biz sizler bilan quyidagi 4 ta rejani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, ziddiyat, konflikt nima? Konflikt o'zaro qarama-qarshi bo'lgan ziddiyatli manfaatlar va munosabatlarning to'qnashuvidir. Insoniyat yaratilibdiki, u hayotdagi turli tuman ziddiyatlar qurshovida yashab, kurashib keladi. Ziddiyatlarning mavjudligi bir tomondan insoniyatni kurashga, o'zining, jamiyatning hayotini, davlat faoliyatini yaxshilashga undasa, ikkinchi tomondan turli xil destruktiv, vayronkor kuchlarning faollashuviga ham olib keladi. Tomonlar bir-birini tushunmasligi, biror bir murosaga kela olmasligi mazkur kuchlarni harakatga keltiradi. Xo'sh, ziddiyat nima? Nega u insoniyat hayotida muhim ahamiyat kasb etadi? Ommaviy axborot vositalari ziddiyatlarni kelib chiqishiga sabab bo'ladimi? Ziddiyatlar bu murakkab, ko'p qirrali va darajali ijtimoiy ruhiy holatdir. Ziddiyat tushunchasi avvalo qadriyatlar hamda ma'lum bir maqom, hokimiyat, zaxiralar uchun kurash, raqiblar tomonidan bir-biriga moddiy va ma'naviy zarar yetkazish, raqibni yo'q qilish tushuniladi. Ziddiyatlarda u yoki bu mavzular qiziqish va manfaatlar orqali birlashgan individlar, ijtimoiy guruhlar, milliy etnik jamoalar, davlatlar va bir guruh mamlakatlar qatnashadilar. Ziddiyatlar turli sabablarga ko'ra yuzaga chiqadi. Ma'naviy, moddiy, iqtisodiy, siyosiy, diniy kelishmovchiliklar va boshqalar. Ziddiyatni chuqurroq tushunish uchun albatta uni kelib chiqish sabablarini o'rganmoq lozim. Masalan, ikkita er-xotin o'rtasidagi ziddiyatni oladigan bo'lsak, avvalo ularni oilaviy hayotda turli ma'naviy va moddiy zaxiraga ega bo'lgan oilalarda tarbiyalanganliklarini yoki bir-birini hurmat qilmasligi, tushunmasligi, er-xotinni, xotin-erini qo'llab-quvvatlamasligi oilani iqtisodiy yetishmovchilik va hokazolarini sabab qilib olishimiz mumkin. Ishxonada esa rahbar bilan xodim o'rtasidagi ziddiyatlar aksariyat holatlarda rahbarning boshqaruv ilmiga to'liq ega emasligi, sohani bilmasligi, qo'l ostidagi xodimlar bilan kelisha olmasligi, ularni tushunmasligi yoki o'z gapini o'tkaza olmasligi va hokazolarni ham olishimiz mumkin. Har qanday ziddiyat asosida biror tomon ma'lum bir maqsadga erishish yo'lidagi harakati yotadi. Demak, ziddiyat bu ma'lum manfaat va maqsadlarga erishish yo'lidagi o'zaro muloqotning o'ziga xos sifatidir. Har qanday ziddiyat insonlar va individning ruhiy holatidagi qarama-qarshilik hosilasi desak ham bo'laveradi. Borliqdagi har bir predmet yoki hodisa bu ko'rinishdagi qarama-qarshiliklarga ega. Qarama-qarshi xossa va xislatlarning o'z istisno etishlari asosida ziddiyat vujudga keladi. Ziddiyatning belgilari qanday namoyon bo'ladi? Bu ziddiyat qatnashchilar tomonidan qabul qilingan holatni mavjud bo'lishi, ziddiyat obyektining bahsliligi, qatnashchilarni o'z maqsadlariga erishishlari uchun ziddiyatga kirishishga tayyorliklari bilan belgilanadi. Uzoq yillar davomida tashkiliy ziddiyatlarda salbiy holat sifatiga qarab, ziddiyatlarsiz tashkilot, ziddiyatsiz jamoa tashkil etishga harakat qilib kelingan. Ammo bugungi kunga kelib, hayot har qanday ko'rinishda ziddiyatsiz bo'lmasligi isbotlandi. Ziddiyatlarni ijobiy va salbiy ko'rinishlarini shaxs, jamoa va davlatning faoliyatiga ta'sirini quyidagi jadvalda ham ko'rishimiz mumkin. Ziddiyatlarning ijobiy va salbiy ko'rinishlarini o'zaro ta'sirini quyidagi jadvalda ko'rishimiz mumkin. Birinchisi, shaxs faoliyatida ichki ziddiyatlar mavjud bo'lgan holatda uning vaziyatga moslashishi, fe'l-atvori va mijozdan kelib chiqqan holda hayotga ta'sir qiladi. Ana shularni ko'ramiz. Demak, buni ijobiy jihati nima? Hayotni ijobiy tomonga o'zgarishga intiladi. Salbiysi esa buning uchun boshqalar bilan ziddiyatga kirishadi. Maqbul qaror qabul qilishga yordam beradi. Qarorlarning ko'pligi aksariyat hollarda to'g'ri yo'ldan adashtiradi. Yaxshilikka rag'bat uyg'otadi.
hissiy zo'riqishlarga olib keladi. Jamoa hayotiga ta'sirini ko'ramiz. Ijobiy va salbiy jihatlari. Ziddiyatga kirishgan tomonlar o'rtasidagi vaziyatni yumshashiga olib keladi. Ziddiyatli holatlarda qatnashda moddiy sarf va hissiy zo'riqishni paydo bo'lishiga olib boradi. Opponentlar to'g'risida yangi axborotlarga ega bo'ladi. Kadrlar almashuvini yuzaga kelishi, xodimlarning ishdan bo'shashi holati kuchayishi mumkin. Tashqi raqiblarga qarshi kurashda jamoa birlashadi. Intizomning bo'shashishi jamoada ijtimoiy ruhiy muhitni yomonlashishi ham mumkin. Guruhda o'zgarishlar va rivojlanishga rag'bat uyg'onishi mumkin. Bu esa ishga salbiy ta'sir ko'rsatish darajasida jarayon o'zgarishi mumkin. Xodimlarda bo'ysunish sindromining yo'qolishi paydo bo'ladi. Uning salbiy jihati esa ziddiyat bartaraf etilgach hamkorning susayishi, xodimlarni bir-biriga nisbatan ishonchining kamayishiga olib keladi. Yangi texnologiyalarni ish jarayoniga kiritish esa yangi g'oyalarni ilgari surishga rag'bat uyg'onadi. Uning salbiy jihati esa ishdagi munosabatlarning tiklanishidagi qiyinchiliklarni vujudga kelishiga olib keladi. Konfliktning ikki tomoni bor bo'lib, uni nima degan savolga hozir javob izlaymiz. Konflikt faqat bir tomondan iborat bo'la olmaydi. Konflikt doimo ikki tomonda mavjud bo'ladi. Konfliktning ikki tomoni mavjud, ya'ni u kelib chiqqanda yo'q, mana shu uning mavjud ikki tomoni ham vujudga keladi. Bir tomon ziddiyatni kuchaytirish, ikkinchi tomon ziddiyatni pasaytirish. Bir tomon ziddiyatni buzg'unchilikka olib kelish, ikkinchi tomon ziddiyatni murosaga, yaratuvchanlikka, osoyishtalikka olib kelishdir. Konfliktda uning qanchalik murakkab bo'lishiga qaramay, har vaqt ikki tomon buzg'unchilik va yaratuvchanlik mavjud bo'ladi. Konfliktning vayron qilish imkoniyatlari ham mavjud. Konflikt yechim topilmasa va uni boshqarish imkoniyati boy berilsa, g'azab, jahl, dilsiyohlik, xafagarchilik, nafrat va qasos hislarini kelib chiqishiga sabab bo'lganda, juda qattiq stressga olib kelganda, odamlar o'rtasida uzoq muddatli nizo va ixtilof vujudga keltirganda, pashadan fil yasab kichkina muammoni katta mojaroga aylantirganda, zo'ravonlikka va urushga sabab bo'lganda. Konfliktning yaratuvchanlik imkoniyatiga to'xtalamiz. Yashirin imkoniyatlar va muammoning yangi qirralarini ochilishiga sabab bo'ladi. Muammo yechimining yangi yo'l-yo'riqlari, imkoniyatlari va usullari kashf etiladi. Ishonch, samimiylik, hamkorlik va haqiqatni tan olishga qaratilgan yangi munosabatlar qurilishiga sabab bo'ladi. Odamlarni umumiy g'oyalar asosida birlashtiriladi. Samimiy va ochiq, iliq muloqot uchun imkon yaratadi va shunday munosabatlarga insonlarni o'rgatadi. O'z fikr va o'ylaringizga aniqlik kiritishga, o'z pozitsiyasini qayta ko'rib chiqishga majbur qiladi. Shaxslar aro ziddiyat. Bu ikki shaxs o'rtasidagi ziddiyat bo'lib, hayotda turli sabablarga ko'ra tez-tez uchrab turadi. Bunga misol qilib yigitlar o'rtasida bir qizni muhabbati uchun kurash yoki aksincha, rahbar va xodim o'rtasidagi kelishmovchilik, qo'shnilar o'rtasidagi ziddiyatlar, jamoat transporti yo'lovchilari o'rtasidagi tushunmovchilik va boshqalarni ko'rsatishimiz mumkin. Bunday ziddiyatlar jamiyatni har bir jabhasida sodir bo'lishi mumkin. Iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy, ma'naviy va boshqalar. Shaxslar aro ziddiyatlarda insonlarning shaxsiy sifatlari, ularning aqliy salohiyati, tarbiyaliligi muhim ahamiyat kasb etadi. Shaxs va guruh o'rtasidagi ziddiyatlar. Guruhlar o'z ichida bir qancha munosabatlarni mujassam etadi va albatta unga rasmiy va norasmiy yetakchi bo'ladi. Shu sababli guruh ichida ziddiyatga borish xavfi kuchayadi. Shaxs va guruh o'rtasidagi ziddiyat konstruktiv va destruktiv bo'lishi mumkin. Birinchi holatda shaxs va guruh o'rtasidagi munosabatlarni mustahkamlashga xizmat qilsa, guruh o'rtasidagi tarqoqlikka olib keladi. Guruhlar aro ziddiyatlar. Mazkur ziddiyat turli xil guruhlar manfaatlarini to'qnashuvi natijasida yuzaga keladi. Aksariyat holatda bunday ziddiyat ijtimoiy guruhlar ichida yuz bermoqda.
Masalan, maktabdagi sınıflar ortasida, talabalarning guruhlari, ishlab chiqarish brigadalari, oliy ta'lim muassasalari kafedralari, siyosiy partiyalar, etnik jamoalar, diniy tashkilotlar orasida uchrashi mumkin. Statistik ma'lumotga ko'ra, dunyodagi asosiy ziddiyatlar guruhlararo xarakterga ega. Bularda asosan etnik, irqiy, diniy va madaniy belgilar asosida yuzaga keladigan ziddiyatlar kiradi. Ko'p holatlarda ziddiyatlar etnik guruhlarning elementar ehtiyojlarini qondirmaslik, ya'ni ularning maqomi, madaniy o'ziga xosligi, fikr, so'z, din erkinligi berilmasligi natijasida kelib chiqadi. Konfliktni boshqarish tartibi. Konflikt vaziyatni u qanday bo'lsa, o'shanday o'z emotsiyalaringizdan xoli tarzda qabul qiling. Konfliktni anglashning eng birinchi qadami unga obyektiv, xolis, emotsiyalarsiz baho berishdir. Konfliktni anglash obyektiv faktlarni tan olish demakdir. O'zgalarni ham, o'zimizni ham bir xil emotsional daraja va me'yorlar bilan baholash zarur. Har bir vujudga kelgan konflikt bu sizni o'sish va ulg'ayish jarayoningiz hisoblanadi. Hayol qilishdan voz kechib, konfliktga real va ijodiy yondashuvni boshlash kerak. Xato va yutqizishlar aslida hayotiy tajriba ekanligini unutmang. Yiqilish, yutqizish keyingi qadamlar, keyingi hayotning boshidir. Hayotda yiqilish, turtilish, yutqazish katastrofa emas. Konfliktning boshlanishiga yangi imkoniyatlarning yaratilishi, yangi munosabatlarning o'rnatilishi sifatida qarash lozim. Endi biz sizlar bilan illatlarning ko'rinishi va turkumlariga to'xtalib o'tamiz. Loqaydlik bu burch va mas'uliyatni his qilmaslik, atrofdagilarning o'zining taqdiri va kelajagiga daxldor voqelikka e'tiborsizlikdir. Shu bilan birga loqaydlik va beparvolik tinchlik va xotirjamlikka rahna soladigan illatdir. Barcha davrlarda ziyolilar bunday illatga qarshi kurashganlar, xalqni ogohlantirib kelganlar. Bugungi kunda ko'zga ko'rinmaydigan, inson uchun nihoyatda xatarli bo'lgan ma'naviy tahdidlardan yana biri beparvolik va loqaydlikdir. Jamiyatda beparvo loqayd kimsalar borligining o'ziyoq taraqqiyotga jiddiy xavf soladi. Birgina misol, yurtimiz go'shalaridan oqib o'tayotgan zilol suvlar ifloslanib kelayotganligi, loqaydlik beparvolik oqibati ekanligi kunday ravshan. Luqmon hakimdan so'rabdilar: "Odamlarning eng yaramasi, eng yomoni kim?" U kishi aytibdilar: "Odamlarning yomonlik qilayotganini ko'ra turib, ko'rmaslikka olgani beparvo, loqayd bo'lganidir" deb javob bergan ekanlar. Uni yana dangasalik, tanballik, boqimandalik, boqibeg'amlik va bepavorlik kabi salbiy illatlar bilan bog'lash mumkin. Bular jamiyatni tubanlashtiradigan omillardandir. Hozirgi davrning talabi aniqlik va yangiliklardan tezkorlik bilan xabardor bo'lish. Loqaydlik esa bunga tamomila ziddir. Hozirgi kunda xalqimiz orasida ham loqaydlik va bepavorlik illatlari uchraydi. Ammo hech kim o'z shaxsiy manfaati uchun loqayd emasligini ta'kidlamoqchimiz. Xulosa o'rinda shuni ta'kidlamoqchimiz. Darhaqiqat beparvolik, beg'amlik barcha davrlarda yuzaga kelgan kulfat va musibatlarning asosiy sababi bo'lgan. Donishmandlardan birining "Dushmanlardan qo'rqma, nari borsa ular seni o'ldirishi mumkin. Do'stlardan qo'rqma, nari borsa ular senga xiyonat qilishi mumkin. Biroq befarq odamlardan qo'rq. Ular seni o'ldirmaydi ham, sotmaydi ham. Faqat ularni jim va beparvo qarab turishi tufayli yer yuzida xiyonat va qotillik sodir bo'laveradi" degan fikrlari ham loqaydlik va befarqlik keltirib chiqaradigan oqibatlarning dahshatini tasavvur qilish imkonini beradi. Beg'amlik loqaydlikni onasi ekanligini yana bir bor ta'kidlamoqchimiz. Har qanday fazilat haddan tashqari oshsa illatga aylanadi. Tavozi laganbardorlikka, andisha qo'rqoqlikka, ibo mutelikka, uyalish jur'atsizlikka aylanadi. Yer yuzi buzilsa dehqon, bola buzilsa ota-ona uyaladi. Yaxshi fazilat ekib parvarish qilinmasa, yomon sifatlar unadi. Farzand ko'rib qarovsiz qoldirilsa, u fidoyi vatanparvar bo'lmaydi. Giyohvand va jinoyatchi va mutaassib bo'lishi mumkin.
Hurmatli magistrlar, bugün barcha rejalarni ko'rib oldik. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ma'ruzada uchrashguncha salomat bo'ling.